Tinchlikmi? Assalomu alaykum, keling aka. Keling aka. Hamma yo'q tayyor. O'tiring. Keling aka, charchamay ishlab keldingizmi? O'tiring aka, to'g'riga o'tiring, to'g'ri sizniki aka. Suyanib o'tiring aka. Ha aka, men ovqatlarni oling aka. Siz uchun qildik, ataylab keling. Shirin shirin zo'r chiqqan. Oling, oling. Tinchlikmi? Aka, mana issiqqina choydan iching aka. Так, стоп. Ertaman ikkalang mashinamni olishavering. Nima bo'ldi? Yo'q, hammasi joyida. Menchalik bamper xolos. Ha? Gapir, gapir. Ha? Shunaqa? Aka, ja unchalik emas, ey. Ha, Shu piyolachalik aka. xolos. Piyolachalik. Piyolachalik? Ha, bo'pti, katta расход emas ekan u. Bilib olamiz. Ha, bo'ladi. Ha, bo'lib turadi endi. Aka, faqat shu piyolachalik qoldi demoqchi edik. Bor yo'g'i bu yengil shamol. Buni yengil shamol deb hisoblaymiz. Oldinda bundan da battar bo'ronlar keladi.